Bu ikkinchi qism bo'ladi. Birinchi qismda gapirolmay qolgandik. Onamiz chaqirib qolgandi. Shuning uchun ikkinchi qismni hozir olamiz. Mana kirasiz. Men buni boshqatdan yuklaymiz. Avval yuklolmay qolgandik. Ishtonga oyog'im nima bu? Nima bu? Nima bu? Do'stlar, Kerakmaydi reklama ham. Mana bo'ldi, tugadi. Xo'p. Ay, ukam bor yonimda. Bu ulanmayapti. Ulanmayapti-yu. Boshqasini, davay, boshqasini. Boshqa. Men o'zim O'zing tanla. Men qaysi uy tanlaymiz? Man shuni tanla, man shuni. Qaysi uy yoqadi sizlarga? Yoqsa menga mana shu yoqadi. So'z. Ana загрузка bo'lyapti. Shu cho'tki ekan do'stlar, o'zim muymat yetib olsam ekan deb o'ylab o'tirib. Ye, ishtonga oyog'im, ey. Basharang qilsin seni. Ye. Nima bo'ldi bu? Ko't kerakmaydi. Ishtonga oyog'im, ey. Ishtoni yo'q-ku buni. Вокальный диапазон. Boshqa ishtojlar mana shu kerak bo'ladi do'stlar. Lekin bizada yo'q. Lekin men bilaman bu narsani. Do'stlar, hozir videoni to'xtatib turaylik. Bu yerda ikkinchi qismni boshlamaymiz hozir. O'zi ikki. Do'stlar, boshladik mana ikki qismda. Do'stlar ham boshladi. Kerakmaydi. Установить. Загрузка bo'ldi. Men telefonim qotmay ishlaydi. Lekin kompyuter yasasim. O'zidan Avtomatik ketib ketdim, avtomatik. Loyga kirasan, loydan o'tasan. Bilaman. Bular reklama qo'ymaga kuch kuchaydi o'xshaydi. Shoshcha video qo'ydim, ko'rdingizlarmi do'stlar? Hazillashadi, qo'ymadi. Do'stlar, o'zim ham bilmayman. Kichkina, no mayli. Qayerga Loyga kirmading. Bosh. Yo'q. Loy qidirib jonga tegdi. Yo'q. Mana loyga kirdik. Shu. Shuni bosaylik. Mas 4 plus 4 plus. Kiraman. Mana shu bosdik. Qayerda edi-yu bu? Yo'qsa mashina modini qo'shib bersa. Ya'ni bo'ldi. Mana. Qayerda u? Mana shudir balkim. Bo'ldi, qo'shildi. Kiryapmi? Avtomatik. Hamma narsasini bor. Do'stlar, mening telefonim e'tibor bermanglar uchun emas. Olganimga men 2 oymi bo'ldi. 2 oy bo'ldi. Lekin top-toza turibdi. Realme Note 50 olgandim, toza chiqqan telefon. Olgandim. Realme Note miltiq qanisan Boshqa modni ko'rsat, jonga tegdi o'sha mod. Yaxshiki chiqib ketay. Do'stlar, sizlarga boshqa mod ko'rsataman. Miltiq modi bo'lsa, miltiq modiga kerakmayman miltiq mod. Mana shu, qara, mana shu. Mana miltiq mod. Открыть Minecraft kart. Mana bo'ldi. Endi bor. Endi O'zi menda bor. Bo'ldi. Videoni boshladik. Jonga tegdi deb qichqirishib ukalarim. Mana bu keyingi qo'y. Kiramaydi bo'lsa bo'laveradi. Mana o'zi menda bor edi. Menda bor edi. Sizlar yoddan chiqib ketibdi-da, o'zim ko'rsatar edim. Lekin jonlida ochish juda ham zo'r. Bizani onam chaqiryapti, tezroq videoni miltiqlarni ko'rsatib bo'ldi, keyin ketamiz, onam chaqiryapti. Nima deyapti be? Like bosmayapsizlar, do'stlar, bosinglar. Biz kutyapmiz. Sizlar like bosmasangizlar, bizlar video qo'ymaymiz. Tezroq like Avvalgi bosinglar. videomiz 6 ta like yiqqandimi? Nechta like yiqqandi? 900 Просмотр shu просмотр просмотр judayam ko'payib ketdi. Просмотр lekin ko'paytiringlar, do'stlar, 1 millionta bo'lsin. 1000 ta. 1000 ta. Mana chiqdi. Qaranglar, mana. Yo, mana yozilib turibdi. Shu ko'rsatchayam. Mana. Mana pastga Mana tushing. mana. O'chirib tashlayman buni. O'chirib tashlaman, kerak u senga. Animanmi? Mana turibdi. Ko'ramaydi. Mana shu politsiya. To'xtatib tur videoni. Mana shu. Mana shu. Mana shu. Ye, qaysi birsinda? Mana mana ko'rdilar bolalar shunchalik. Ko'proq miltiqdi. Короче, barchasini ko'rsatsak bo'ldi, videoni to'xta. Nima deyapti bu? Do'stlar, like bosmasangizlar, to'xtay, boshqa video qo'ymaymiz. Obuna ham bo'lib qo'yinglar. Iye, zalatingga ayttiray. Bizlar lekin Xorazmmiz. Sizlar Xorazmcha biza Xorazmdamiz. Do'stlar, bizlar Xorazmcha so'zlaymiz. Ey, Toshkentcha so'zlagan нормальный roq. Yo'q, ina buni qo'yish kerak. Man bilyapman, man bilyapman. Iye, bu nima? Bo'ldi, tushundim. Nima kerak, do'stlar? Shu yerda tursin deb bu. Bir Jonimga narsani tegib ko'rsatmoqchi ketdi. bo'lsang, ana shu bilan ko'rsatasan chizib. Bilaman. Unga O'qlarni nega qara. To'xtanglar, mana buni ishlatib ko'raylik. Birinchi avtomat. Boshqa сундук larni ham ochib ko'r. Qayerda? Mana shu yerda qishloq. Ana. To'xtanglar. Boshqa сундук larni ham ochib ko'r. Uy, qo'rqib ketdim. Yo'q. To'xta uka, bu yoqqa. Bo'ldi, сундук ga ichida barcha boshqa сундук larni ham ochib ko'r. U yerda yo'q. Bor, bittasida bor edi. Ketdim. Do'stlar, yo'q bo'lsa like bosasizlar. Bor bo'lsa Obuna bosmaysiz. bo'lasizlar, obuna bo'lasizlar. Mana buni qildik. Qarading. Buni qaradik. Ana ko'rdingmi? Ye, yoddan chiqib ketdi. Obuna bo'linglar. Do'stlar, mana shu yerda yo'q bo'ladi hozir. Aytdimmi? Aytdimmi? Mana bu pistoletchani qaranglar. Pistoletcha emas ekan. Barcha pistoletlarni ko'r, ketamiz keyin. Nima deyapti? Bu ketmaymiz. Ketish kerak. Qaranglar do'stlar, снайперский bu, снайперский. Снайперский. Qo'ycha qani? Qani seni? Yo'qsan shu. Bu qaytaman bir. Bu qaytaman. Я ошибаться. Menga Bo'ldi. Do'stlar, hozir mana shu modni qo'shdim. Mana buni ochib. Qanisan? O'lib qoldi-yu do'stlar, hammaga xayr. Do'stlar, likelarni bosinglar.